Assalamu alaikum, mən ismim Nadir, 19 yaşdayım. Assalamu alaikum, mən ismim Sardar Ghaniyev. Assalamu alaikum, mən ismim İbrahim. Mən ismim Azizbek, Tun Şahriyar, yaşım 17. Mən ismim Sadriddin, yaşım 18. Assalamu alaikum, mən ismim Muhammed Akbar. Bu yönəliş tələşimdən məqsəd, yaşlıqın nə qızıqış görgən ki, zamanəvi kəsiblərdən biri. Bu yönəliş tələşimdən səbəb, web dəsturlaşıqı qızıqardı. Bu yönəliş tələşimdən əsasi məqsəd, şu yönəlişki yaşlıqdan beri qızıqıb kelganman. Bu yo'nalish tanladim chunki kichkinaligimdan, yoshligimdan dasturchilikka juda ham qiziqardim, qiziqishim juda ham katta edi. Bu yo'nalishni tanlaganim shu sohaga kichkinaligimdan qiziqqanman, yoshligimdan. Oldin hech narsani bilmasdim bu soha bo'yicha. Bu sohaga 2 yilcha bo'ldi qiziqqanimga. Bu yo'nalishni tanlaganim hisobi, men oldin yoshligimdan qiziqish bor edi. Bu kursga kelganimda taxminan yarim yillik shu soha bo'yicha tanishman. Lekin yo'nalish qidirishim uchun, shu to'g'ri yo'nalishni topish uchun bu yerga keldim. O'zimizda salbiy taraf yo'q, hammasi ijobiy. Darslardan chekkalashib ketgan paytimizda ham ko'p narsalar tushuntirib berganlar. Darsdan tashqari bonus darsda ko'p bo'lgan xolos. Kursdan taassurotlarim juda yaxshi. Kursdan taassurotlar yaxshi. O'quvchim har bir o'quvchiga yaxshi, juda ham yaxshi e'tibor berib turib o'qitadilar. O'qituvchimiz bizanaki hammaga yaxshi o'rgatadilar, hammaga alohida e'tibor berib, tushunmagan narsani tushuntirib beradi. O'qituvchim bizanaki menga yoqqan tomoni, misol keltirganda hayotiy misol keltirishi menga juda ham yoqqan. O'qituvchimda yoqtirmagan joyim yo'q, chunki o'qituvchimiz har bitta o'quvchi uchun individual yondashadi. Qiziqarli joyi, hammasi sodda degan so'zlari juda esimda qoldi. Bizga motivatsiya bo'ladi siz. O'quv turmanda offline bo'ldi, chunki kelib ketishim qulayroq, yaqinroq bo'lgani uchun offline tarzda kelib o'qidim. Online tarzda kimdir kelib tushuntirmasa, ustoz bo'lmasa, men tushunishim sal qiyinroq bo'lgan. Men 9 oy davomida online shaklda o'qidim. Online, offline menimcha farqi yo'q. Meni uyim uzoq bo'lgani uchun menga onlayn darsa qulayroq. Kelajakda web dasturlash yo'nalishi bo'yicha hozir front-endda yanada o'zim ustimda ishlab kuchaytirib va back-endda ham o'rganib full-stack dasturchi bo'lish. Kelajakda yanada bilimlarimni kuchaytirib internet magazin yaratmoqchiman. Kelajakda shu yo'nalish bo'yicha ketmoqchiman. Kelajakda full-stack dasturchi bo'lmoqchiman. Hamda katta-katta kompaniyalarga ishga kirib, hozir biznes topish. Shu veb sohasi bo'yicha kelajakda veb studiyaga kirib ishlash. Kelajakda rejalar katta. O'zim shaxsiy biznesimni ochish niyatim bor. Agar hammasi to'g'ri ketsa, Google. To'g'ri tanladim chunki o'quv oyi ko'p, sharoitlar bor. O'quv oyi 9 oy, boshqa kurslarga qaraganda 2 barobar, daj 3 barobar ko'p. Va coworking xonasi bo'lgani uchun qo'shimcha tayinlanish. Instagramda reklama ko'rdim, kelsam sharoitlar yaxshi ekan, ta'lim sifati yaxshi. Proyektni tanlashning asosiy maqsadi reklama birinchi o'rinda, keyin ko'pchilik do'stlarim shu yerda maslahat berdi, keyin sharoitlar uchun. Chunki proyekt juda ham qulay bo'lib turib, har bitta kompyuter va har bir o'quvchiga individualni atlashini birinchi bo'lib ko'rganim Instagram imkonim qolmagani uchun private tanladim. Boshqa joylarni ko'rganimda ishonch hosil qilolmadim shu o'rganish uchun. Bu yoqqa kelganda tushundim, sal bo'lsa ham bu narsani o'rganaman shu yerdan. Shu yerdan bir narsa olib ketaman degan maqsadga keldim. Ijobiy tarafi ko'p. Xonalar qishda issiq, yozda sovuq. Lift bor, 9-chi tash ko'tarilishdi. 8. Hamma sharoitlar bor, kompyuter olib kirish kerak emas, eng muhimi ko'tarib yurish. ProWeb o'quv markazining salbiy tomonlari yo'q, faqat ijobiy tomonlari ko'p. Ijobiy tomonlari birinchidan coworking zona, keyin darslar onlayn shakldagi darslar boshqa ko'rinish sentrlarga qaraganda yaxshiroq. Markazda ijobiy tomonlari shundaki, markaz juda ham katta bo'lib turib, uni ichida
kerakli jihozlar bor, hamki 24/7 ishlaydi. Bizda ham yaxshi feedback bor. Ijobiy tomonlari ko'p, coworking joy bor, tushunmagan narsani kelib o'rgansa bo'ladi. O'tdek bo'ldi o'rgatishadi. Salbiy tomonlari, ijobiy tomonlari ko'p. Ijobiy tomoni har birta o'quvchi uchun individual, nima desa, shaxsiy anaqa kompyuterlar berilgan, sharoitlar yaxshi.